Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Mana yana suv ko'tarilyapti. Amudaryo suvi inshaalloh tezlikda avvalgi holatiga keladi. Amudaryo suvi ancha yuqorilashyapti hozirgi kunda. Asta-astalik bilan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana biz hozir Amudaryodamiz. Suv ham toshibdi. Suv ham yuqorilashibdi. Suv ko'paygan, haddan tashqari mana ko'ring. Bu Amudaryo munglik bo'lib oqishi, bu juda katta bir daryo. Bu Alloh taoloning suv xazinasi. Xazinasi bu juda ajoyib. Mana sizlarga o'sha nimani ko'rsatdik. O'sha Qo'shtepa kanalini, bu kanalni qazib hali ishga tushmagan. Mana bu Amudaryoga men boqar ekanman, oddiy suvni emas. Undan o'qiyotgan tarixlarni ko'zimga ko'rinadi. Bu qahr g'azab bilan to'la mo'g'ullarga qarab, ur deb qichqirayotgan nolchi qohirxonlarning va Jaloliddin Manguberdilarning ovozlarini eshitgandek bo'laman. Ular mo'g'ullarga qarshi kurashgan. Shu bilan birgalikda mana shu Amir Olimxonning haligi sanochilar deb aytishadi, bir haligi tilla to'ldirilgan nimalarni olib qochayotgan ayyorona o'zining basharasini ham ko'rgandek bo'laman. Shu bilan birgalikda bu Amudaryo qancha narsalarning g'am, alam va dardlarni ko'rgan. Shu bilan birga Xorazmshoh davridagi musulmonlarning, shu bilan birgalikda Xorazm xalqining, o'zbeklarning, shu bilan birgalikda turkmanlarning bu ajoyib bir hali saltanatini ham ko'raman. Eslang birodar azizlar, bu juda ham bir Xorazmshoh davrida gullab yashnagan shu O'zbekiston diyorlarini ko'raman. Biz hozir safarimiz albatta juda ham olis, uzoq va shu bilan birgalikda sizlardan bir duo talab qolaman. Xudo xolasa biz hozir Qobilga qarab yo'l oldik. Mana bilan harmonlik qilayotgan, meni kuzatib, biz yo'l davomida bizga yo'l boshchilik qiladigan yo'l boshlovchi Gul Muhammadning ukasi. Bu haligi nima edi sizni kanalingiz nomi? Yori TV degan bir nimada bor, Gul Muhammadniki nima? Hammamizga Alloh taolo safarimizni bexatar qilsin, safarda yurganlarni Alloh taolo ishini o'ngidan bersin, safar o'z yurtiga eson-omon yuzi yorug' bo'lib qaytishini Alloh taolodan tilab qilgan holatda sizlardan ham duo talab qilgan holatda qolaman. Safar davomida bizni kuzating, albatta bu kuzatishingiz davomida ko'p narsalarni bilib olasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qarang, endi nima Hoji aka? Bularda endi nimaga Gul Muhammadni o'zi bormayapti deb savol nima qilgan, nimaga ukasini jo'natib o'zi bormayapti degan savol bo'ladi. Shularga bir nima aytib borsak, do'stlar, men o'qituvchiman, hammalaringiz xabaringiz bor, men o'qituvchilik qilaman. O'shaning uchun Hoji akaga tushuntirdim, Hoji aka aytdi, bo'ladi, ukang kelsa ham men bilan dedi. Agar ukang bormasa ham o'zim borishim mumkin. Yo'q, men aytdim, sizni yolg'iz yubora olmayman dedim. Men ukam birgalikda boradi. Agar men maktab bo'lmaganda o'zim birgalikda hamma yerni aylanardik, ko'rardik da Hoji aka bilan. Qani inshaalloh yanagi safarlarda hali Hoji aka bilan ko'p inshaalloh katta ishlarni qilamiz. Bu yerda savdo sotiq bu ishlari bo'ladi, boshqa ishlar bo'ladi inshaalloh. Bularni Hoji aka bilan birgalikda keyinroq yana aylanamiz. Nima dedingiz Hoji aka? Juda ham chiroyli, xudo xolasa xush xabar bo'lib turibdi. O'zbekiston bilan Afg'oniston o'rtasidagi o'sha viza amallari ishga tushishi mumkin ekan. Albatta bu kelishlaringiz va kishlaringiz shu bilan birgalikda Afg'oniston xalqini bizlarga savdo sotiq bo'lsa, bu dengizga yo'l ochilsa, shu bilan birgalikda bir ajoyib maqsadlarga muvofiq bo'lar edi. Mana Buxoro Xorazmdagi do'stlarim kuzatayotganlar, mana suv oldin tushgan edi, yana ko'tarilibdi suv. Bularga ham shu xush xabarni yetkazib qo'ying.
Sog' bo'linglar. Mana suvdan hech qancha xavotir olmanglar. Suv yetarli. Alloh taoloning xazinasi bu. U ozgina olingan, ozgina ichilgani bilan hech qanaqa kamchilik bo'lmaydi. Eng qizig'i bu hali Qo'shtepa kanali ishga tushgani yo'q. Ular Qo'shtepa kanalida to'lib turgan suvlar, bular hozir faqat silqindi suvlar. Mana ko'ra, aliga nima deydi? Buloqdagi suv. Ha, o'z chashmadan chiqqan suvlar bilan. Chiqqan suvlar bilan. O'sha qo'langan qumlik yerdagi nima. Endi yana bir narsani kuzatishda davom eting. Bir qiziq holatlar. Mana shu Asmon tog'idagi to'g'onlar, shu bilan birgalikda mana bu juda ko'p misol uchun shu ko'plab nimalarda Muammar-Qaddaf qurdirgan katta bir nimalar ham inshootlar. Shu bilan birgalikda Arab amirliklari katta shimoliy muz okeanidan olib kelaman degan nimalar ham juda ko'p tadbirlar bo'ladi, ammo ishga tushishi bir oz qiyinroq bo'ladi. Shu bilan birgalikda Afg'onistonning kovlab oqayotgan suvi hozir kanal hozirdan bitmay turib, ba'zi şeyda biz qanday sardobadan tugatgan bo'lsak, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ish bor joyda xato bor. Xatolar hammasi albatta bartaraf bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizlardan duo xat talab umid qilaman. Bizning kelgusi yo'llarimiz Taxor viloyatiga, Ishkomish tomonga, o'sha yerda yotgan ulug' shoir Bobo Rahim Masharafning qabrlarini ziyorat qilish. Assalomu alaykum. Bo'lin Hoji akamda yo'lingiz oq bo'lsin inshaalloh. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Sağ ol Bilal. Sağ ol. Bular video tayyorlash uchun Taxor nimalarga ketishdi? Uzoq o'lkalarga ketishdi. Men o'zim bormoqchi edim do'stlar. Bo'lmay qoldi. Mana daryo suv. Daryo suv mana ko'piklab yana toshyapti. Avvalgidan ancha yuqorilashgan do'stlar.